bilamiz. Uni sinab ko'rish haqida emas. Men aytayotganim savollarga javob. Buxoro, xo'p, Bakoyev bilan ham futbolchilarni o'zi qanchalik o'syapti turdan turga. Surxon bilan o'yin ular uchun mana shunday o'ziga xos bir yuqori daraja namoyish etish uchun qulay raqib Surxon. Bu o'ziga xos o'yin hisoblanadi. Norxonov emas, Sardorlik bog'ichida Dilshod Jo'rayev. Va bugun do'stlar maydonda qo'llab-quvvatlab borish kerak. Murabbiylar shogirdlarini maydon chetida qo'llab-quvvatlasa, maydondagi murabbiy Sardor desak bo'ladi. Do'stlar, Buxoroda 4-4 bir taqdim etmagandir. Surxon jamoasida bugun ham yo'qotishlar bor. Bu vaqtda hali to'xtalamiz darvozabon borasida. Endi menimcha Isoqov bugun asosiy tarkibda bemalol uzatmalarni kattasini beradi. Sergey Arslanov esa unga ko'maklashyapti, lekin litsenziyasi bor bosh murabbiy. O'yinga start berildi. Oq rangli libosda Buxoro, to'q ko'k rangli rang futbolkada Surxon harakat qiladi. Nuqtada birinchi chiziqda ortga qaytdi Sherbutayev uchun Buxoro begona emas. Bugun raqib jamoa safida u zarba yoysa to'singa tegib qaytdi yana zarba nomiga. Bizga Surxonda hozir xavfli vaziyat yaratgan Sultan Murodov namoyish etildi. Orzu qilib bu o'ynab yuribdi. Buxoro bu orada hujumga o'tyapti. Keskinlik ortishi mumkin chunki himoyachilar soni bilan hujumchilar soni teng deyarli. Hamma hujumda. Va hozir Jo'rayev o'tkazdi yon tomonga va xavfli hujum. Bu birinchi taymda Buxoroning eng xavfli hujumi. Xavfli chiqdi. Va do'stlar, yana bir marta mana shu zarbani ko'ramiz. Mana. Himoyachi ta'qibida bo'lishiga qaramasdan sokol baribir uncha-munchaga bermaydi. Bu yerda burchak zarbalari bo'yicha 4-0 ustunlik Surxonda. Bu ham bir o'yinga baho beradi mana shu statistika. Yuqoridan to'p oshirildi, havoda kurash va to'p ketdi tashqariga. Mana. Qarang. Mana shu joyda hozir burchak zarbasini ko'ramiz, keyin davom etaman. Buxoroning bugungi o'yindagi birinchi burchak to'pi yuqoridan yetkazildi. Zarba to'singa tegdi. Omad Buxoroga kulib boqmadi, Surxon tarafida bo'ldi. Mana ko'ramiz, yuqoridan to'p yetkazib berildi va havodagi kurashda Buxoro o'yinchilari qafli zarba ijro etishdi va menimcha qoida ham buzilgandi yo'q. Surxon o'yinchisiga nisbatan Tarxonov hozir to'pni egalladi, qayta yo'q, Ibrohimov kirib bordi, zarba yo'lladi, darvozabon qaytardi. Azizbek Isakov bugun patom yo'qligicha. Mana qarang, Farruq qanday o'tib ketyapti. Mana shu to'g'ridan to'g'ri burchakka qarab tepdi. Aldamadi, keyin tepdi. Darvozabon mana bunday tarzda. Bo'lmasa katta bosimga o'tib ketsa, qarshi hujumni gol qo'yib yuborish xavfini sezib turadi. Hozir esa Buxoro gol urib, hisobni ochib ketyapti. 1-0. 80-chi daqiqada jamoa omadli bo'lmoqda. Zaxiradan maydonga tushgan futbolchi Asilbek Qayumov gol urdi. Himoyachilarning xatosidan keyin u gol urib, Buxoroni hisobda oldinga olib chiqdi. Yerda kichik xato pand beradi. Mana qarang. To'pni darvozabonni oldinga tashlab beryapti. Ofsayd yo'q. Havoda kurash. Hech kimga to'p tegmadi, yerga sapchidi. Mana shu joyida Qayumov faollik namoyish etdi. Raqib bilan kurashda qoida buzdimi yo'qmi degan savolga javob qidiryapti ko'pchilik. Qana surib yubordimi yo'qmi? Behruz Shaydulovni Qayumov bu borada hakamlarni o'z xulosasi bor. Menimcha agar mana qadrli do'stlar, tortishuvlar ko'payib ketdi. Sariq kartochka bu yerda bosh hakam ogohlantirdi Bo'latovni. Izzatulla Bo'latov sariq kartochka oldi. Outdan to'p tashlab berildi. Xo'sh, yo'q, bu penalti emas. Bu
Surxon o'yinchisi penalti ishlatish uchun uringan holat. Bu kadr. Bunisida endi oyog'ini ko'targanda oyoqlar to'qnashuvi bor bu yerda. Qara. Mana tepgan. Tepgan. Birinchisida umuman ko'rinmadi. Abdusalomovni Kukich bilan duelga kirishadi. Surxonning 17-chi raqami Jahongirbek gapdi. Buni ham Surxon ishtirokidagi o'yin hayajonli bo'ldi. Demak, Abdusalomov zarba yo'lladi, gol urdi, hisob barobar. Tenglashmoqda. Juda ishonch bilan bajardi penaltini va mana shunday nishonladi. Kukichni juda sodda aldadi. Mana qarang. Ishonch bilan darvozabon o'ng tarafga tashlandi, darvozabondan chap tomonga Abdusalom to'pni joyladi. Barobar. Jangovar durang bilan yakunlanish arafasida hakam hushtak chaldi. Buxoro Surxon hisob barobar. Ikkinchi taymda ko'rdik gollarni. Avvaliga Asilbek Qayumov Buxoroni hisobda oldinga olib chiqdi. Javob golini esa Jahongirbek Abdusalomov penaltidan kiritib muvozanatni tikladi 89-daqiqada.